Assalomu alaykum, checha. Assalomu alaykum. Bitta rasmga olib qo'ya olasizmi? Olib qo'ya olaman. Bitta rasm tushirib qo'ying meni. iPhone'da bu. Bitta rasm ol. Esdalikka. Na kilib olyapsiz? Ha, qilib oling. Ya kilgil turibmanmi? Bilmadim. Siz kilyapsiz-ku. Mayli turing, xo'p, siz xohlaganingizcha oling. Ya siz meni ustimdan kilyapsiz-da, men endi rasm tushmayman. Siz meni ustimdan kilyapsiz-ku, men rasm tushgim kelmayapti-da endi. Ya men rasm tushmayman endi. Ya kilmay olasizmi? Ya nima kilyapsiz yana? Ya men kilgil joyim bor, bitta oyoq kiyimim jirtiqmi, yo birigim jirtiqmi, ko'lam jirtiqmi, nima kilyapsiz? Yo'q, yo'q, bo'l, bo'l. Bo'shatmang. Ya kilyapsiz-ku, siz kilganingizdan keyin men rasm tushgim kelmayapti-da hozir. Tilpon bitta tilpon qo'ysam bo'ladimi? Qilib tushaman-da rasmga. Yo'q, tashlaylik, nima qilyapsiz? Ha, bitta sa tilpon qo'ysam bo'ladimi? Kimga qilyapsiz? Birovga-da. Yo'q, qilmang. 16 bilan ko'rinsin. Bir tomondan ham. Yo'q, ko'rinsin 16ligi voy. Ya siz o'ynamang, bitta joy turib olinmayapsiz, chiroyli qilib. Alo. O, Sardor. Rasm olacağım, menga telefon. Voy, bu meni telefonim. Ha, men bitta gaplashib olay. Sardor. Ha. Ana kilosi necha bo'lyapti? Zavodchimning. Ha, bizga bir kala zavodchim tayyorlab ketinglar. Paxta necha pul o'zimizda? Paxtaning kilosi qimmatmi, qimmatmi uncha? Men ketishim kerak, shoshyapman. Bir minut gaplashib olay. Tulpon puli yo'q edi menikini. Shunday qarab turib. Ha? Anodi Jonibekning to'yi nechaga ekan? Jonibekning to'yini belgilanmi, belgilamami hali? Ha. Sen nera turib, telefonda gaplashyapman. Telefon bering, ketaman. Men telefon solib. Ha, bo'pti, bo'pti, xo'p. Rasm olacağım, esdalik qilib, chiroyli qilib rasm ol. Tushayotgan joyimni. Hozir yana telefon qil. Alo. Ey, bo'ldi, oling. Ha, Chori. Bering, bo'ling. Chigitning kilosi necha pul o'zimizda? Chigitning kilosi. Chigit qimmat bo'lib ketdi dedi-ku o'zimizda. Shunga chigit so'ray turibmiz. Narx qimmat bo'ldimi, bo'lmadimi uncha o'zimizda? Telefonimni bering, iltimos, ketaman. Xaltabon yaqinisi zo'r ham baribir. Gapiryapman, eslayapsizmi? Ha, yaqin. Oling telefoningizni ushlang. Bilmayman, bitta qiz menda tulponingizni ushlang deb yopti hozir.